Yuz bursa ham bizdan jahon majburla. Dodi, qarang, odamlar xotiniga mashina sovg'a qilyapti. Siz ham menga mashina olib bering. Ha, onangni emgir xotin endi moshina so'rayapti. Pulim bo'lganda o'zimga moshina olardim. Xo'sh, o'yla, Abbos, buni ham yo'lini topishing kerak. Bir nima qilib aldab olishim kerak-da. Ha! Onash, tasavvur qil. Senga qip-qizil Malibuchani kalitini berdim. Sen sekin astalik bilan Malibuchani zavod qilyapsan. Onash, yo'lga chiqding. Yo'lda hech kim yo'q, atrofing archazor. Osmondan oy charaqlab turibdi. Ko'k Jigulini qo'yding. Ko'zing oynaga tushib qoldi. Bundoq qarasang, kipriging tushib qolgan, onash. U g'ashingni keltirib, senga yoqmayapti, onash. Shu payt kiprigingni olishga rosa harakat qilding. Puflading, qo'lingni nari ko'zingga surtding, lekin kipriging ketmayapti. Onash, sen yo'lga вообще qaramayapsan. Kiprik bilan og'irasan. Kiprigingni olaman deding, rosa harakat qilding. Shu payt oldingda odam chiqdi. Odam. Qale, zo'rmi, yangi oldim. Пробег qaytarilgan. Тем более mana крыло краска si bor ekan. Egasi краска si yo'q dedi menga. Usta mashinasi mani, men bilaman, краска bu. Yur, ustaga olib boramiz. Yur, ketdi. Aka, краска si toza. Yo'q, e? Mana bu nima bo'lmasa man? O'zini o'zi qora bo'lib qo'ygan. Ha, bu заводской краска. Ko'rding, краска si bor dedim. Здорово, пацаны. Bola ko'rib turibsizlar, kiyim нормальный, tilamchi emasman. Просто бабушка больна da, doriga срочно pul kerak. Yordam qila olasizlarmi? Bo'ldi, bo'ldi. Mana. Rahmat. Bekor berdi, mashina bu. E, rostdan бабушка si kasalga o'xshaydi. Bunaqa qilib ko'payib ketgan mashina. Yur, tekshiramiz. Ketdi. Yur. Ha, mana dorixonadan chiqyapti-yu. Можно, да? Вот. СПИД. Men bilmasam gapirmayman. Алкаш. Bola, hozir bir minut. Shu bilan qaytmay shu yerda o'zimiz to'laymiz. Qizini oldiga ketdi-da, kompot. Issiqda zo'r ketadi-da kompot. O'zim sevgan qizga uylansam nima bo'ladi-yu, oyim topgan qizga uylansam nima bo'ladi? Hozir tasavvur qilib ko'ramiz. Xotiningni qara shirinligini. Befarosat bu. U doim yaxshi bo'ladi, oyim adashgan bo'lmaydilar. Ey, biram beparosat shu xotining yeyishini qara, uni ustiga kasal, rangini qara, oppoq. Man topganimni bo'lsa yaxshi tomoni umuman yo'q. Uydagilarim mehmonga kelyapti ekan. Voy, как раз zerikib o'tirgandim. Mehmon kelsa zo'rdan turib oladi. Oyijon, uyimdagilar mehmon kelishayotgan ekan. Voy, bu qarindoshlarim uncha ko'p kelaveradi. Oxiri bormi, tugaydimi, yo'qmi? O'zi kelin tarafga mebel qil deyishdi, o'zi xato bolam, o'zing qur. To'g'ri, o'zim qilaman. O'zi bilan mebel tebel olib kelsa bo'lardi, shuncha yil boqamiz endi tekin tomoqda. Voy, buni qaragin, o'ziga o'xshagan shiringina qiz tug'ibdi-ya. Ey, buning kasali yo'qol, o'g'il bola tug'maydi. Nimaga tug'adi hali birinchi bola? O'chir, gap qaytarma. Shuni olib bersangiz, shunga uylanaman, boshqasi kerak emas. Mayli bolam, nima ham derdim, o'zingga yoqsa bo'ldi-da, baxtli bo'linglar. Oxirida baribir mani ko'nglimga qaradilar. Ko'p yashang, baxtli.